Bismillahirrahmanirrahim. İnnel hamdalillah nahmeduhu ve nestaînuhu ve nestağfiruh ve na'ûzu billahi min şurûri enfüsinâ ve seyyiâti a'mâlinâ. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hâdiye leh. Ve eşhedü en lâ ilâhe illallah vahdehu lâ şerîke leh. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد بقرة سورة 224 آيات أستعيذ بالله ولا تجعلوا الله عرضة لأيمانكم أن تبروا وتتقوا وتصلحوا بين الناس والله سميع عليم والله تعالى يحشلك قلشليك وتقوى قلشليك va insonlarning o'rtasidagi isloh qilishlikka bo'lgan qasamlaringizga bahona qilib, to'siq qilib olmanglar. Va Alloh eshituvchidir, biluvchidir. Suyuti aytibdilarki, "Va la taj'alulloha ay halifa bihi" Allohni, ya'ni Allohga qasam ichishlikni urdatan, illatan, mani'atan aymanikum qasamlaringizni man qiladigan bir illat bahona qilib olmanglar. Aynasban laha bi an tuksirul halifa bihi. Ya'ni shunga bir to'siq qo'ymanglarki, qasamlarga to'siq qo'ymanglar Alloh taolaga ko'p qasam ichishlik bilan. Alla tabarru yaxshilik qilmaslik uchun. Hozir Suyuti oyatni zohirida bo'lmagan la harfini muqaddar qilyapti. Oyatda antabarru yaxshilik qilishlik deyap turgan bo'lsa, ya'ni muxotob bo'lganligi uchun yaxshilik qilishliklaringiz. Lekin Suyuti la'ni muqaddar qilyapti, yaxshilik qilmasliklaringiz deyapti. Va tattaqu va taqvo qilmasliklaringiz. Fa tukrahul yaminu ala zalik. Bunday narsalarga qasam ichishlik makruh bo'ladi. Ya'ni yaxshi amalni qilmaslik uchun qasam ichishlik makruh bo'ladi. Masalan, falonchiga men salom bermayman deb qasam ichsa, gunoh bo'ladi. Va yusannu fihi al-hinsu va bunday holatlarda qasamni buzishlik sunnat bo'ladi. Va yukaffiru bi xilofiha ala fi'lil birri va nahvihi. Yaxshi ishlarni qilishlik va shunga o'xshagan narsalarni qilib, hali qasamni xilofini qilib turib, keyin kafarat berishlik sunnat bo'ladi. Va tuslihu baynan nas al-ma'na la tamtani'u min fi'li ma zukira min al-birri va nahvihi. İnsonlarning o'rtasini isloq qilishlaringiz degani buning ma'nosi shuki, shu yaxshilik va unga o'xshagan narsalar zikr qilindi, shunday fe'llarni qilishlikdan tiyilmanglar, man bo'lmanglar, iza halaftum alayhi, yana shu narsaga qasam ichib qo'ysalaringiz. Bal etuhu, balki shu yaxshi amalni qilinglarda va kaffiru va kaffarat beringlar. La nasababa nuzilaha al-imtina'u min zalik. Chunki bu oyatning nozil bo'lishligining sababi shunday yaxshi ishlardan man bo'lishlik edi. Wallohu sami'un liaqvolikum. Alloh taolo sizlarning so'zlaringizni eshituvchidir. Alimun bi ahvolikum va holatlaringizni biluvchidir. Hozir Suyutini tafsirida gap har tarafga aylanyapti, chunki bu oyatni bir necha ma'nolari bor. Men tarjima qilganimda zohiriy ma'nosini tarjima qildim. Suyuti ba'zi ehtimollarga ko'ra masalan la'niya muqaddar qildi. Bu oyatning nozil bo'lishligini sababi to'g'risida ba'zilar aytadiki, Abu Bakr radhiyallohu anhu. U kishining qizlari Ummul Mu'minin payg'ambarimiz alayhisolamning ayoli Oyisha onamizga ba'zi kishilar tuhmat qilgan vaqtda Abu Bakr g'azablandida, endi bundan keyin men unga yaxshilik qilmayman deb qasam ichdi. U tuhmat qilgan odam kambag'al edi, faqir edi. Abu Bakr yordam berib turar edi. Bunday tuhmat qilgandan keyin g'azablanib, yordam qilmayman deb qasam ichdi. Shunda shu oyat nozil bo'ldi deyiladi. Bir qavl bu. Ya'ni u amalga tegishli boshqa oyatlar ham zikr qilingan. Shu oyat to'g'risida ham ba'zi rivoyatlar, ba'zi fikrlar bor. Oyatning zohiriy ma'nosi yaxshilik qilishlaringiz, taqvo qilishlaringiz va insonlarning o'rtasini isloq qilishlaringiz uchun bo'lgan qasamlarga Allohni to'siq qilib olmanglar degani birinchi tafsiri shuki,
siz aytasiz, men yaxshilik qilmoqchi bo'lyapman, taqvo qilmoqchi bo'lyapman va insonlarning o'rtasini isloq qilmoqchi bo'lyapman, u lekin qasam ichib qo'yganman. Ya'ni shulardan birortasiga qasam ichganman deysiz. Masalan, xolangizni ziyorat qilmaysanmi desiz, xolam bilan tortishib qolib, qaytib seni ziyorat qilmaymadu qasam ichib qo'yadim deydi. Yoki falon qarindoshingni sizlar rahim qilmaysanmi, qarindoshlik aloqalarini tiklamaysanmi desa, men qasam ichib qo'yadim deydi. Falon zikrni qilgin, falon solih amalni qilgin desiz, qasam ichib qo'ygan edim deydi. Mana yaxshi amallarni qilishlikda Allohni to'siq qilib olishyapti. Qarang, urudotunni bitta ma'nosi hajis. Mani degani man qiluvchi degani. Alloh taolani man qiluvchi qilib olishyapti. Allohga qasam ichganmanda, qasam ichgandan keyin joiz emas-ku deb. Lekin Alloh taolani man qilyapti bundan. Bunday qilmanglar. Yaxshi ishlar uchun Allohni bahona qilib, Allohni to'siq qilib olmanglar. Qilinglar yaxshi amallarni. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam shuning uchun sahih hadislarda aytadilarki, kimiki bir yaxshi amaliga, bir narsaga qasam ichsa, keyin ko'rsaki uning ziddi yaxshiroq bo'lsa, qasamini buzsin, kafforat bersin dedilar. Shariatga xilof bo'lgan narsalarga qasam ichib turib, bu qasamda turishlik joiz emas, durust emas. Qasam ichgan qilmayman degan amalingizning hukmiga qarab bo'ladi. Bir farzni qilmayman deb qasam ichgan bo'lsangiz, qattiq gunohkor bo'lasiz. Agar sunnatni qilmayman deb qasam ichgan bo'lsangiz, mana makruh bo'ladi. Va yana uning ustiga faqatgina shunday bir qasam bir ixtilobdan kelib chiqqan bo'lsa, shu amalni tark qilishlik bilan birgalikda bir mu'min bilan o'rtasidagi adovatning saqlanib qolishligi, dushmanlikni saqlanib qolishligi, aloqalarda kesilib ketishligi, muhabbat yo'qligi mana bunday haromlarga olib boradi. Va yana shariatni o'zgartirishlik, shariatni buzishlik degan eng katta tahlikalarga, xatarlarga olib boradi. Shuning uchun bunday narsalardan uzoq turishlik kerak. Qasamingizni buzing, kafforat bering va solih amalni qilavering. Uridotunni yana bitta ma'nosi shiddatun, quvvatun degan ma'nosi bor. Chunki to'siq, bilasizlar, to'siq ham to'sadigan narsa, ham mustahkam bo'ladigan narsa. Chunki mustahkam bo'lmasa to'salmaydi-ku sizni. Alloh taoloni quvvat qilmanglar desiz, shunda suyutayotgandek la'ni muqaddar qilishlikka to'g'ri keladi. Yaxshilik qilmasliklaringiz uchun alla tabarru bo'ladi. Yaxshilik qilmasliklaringiz uchun, taqvo qilmasliklaringiz uchun va insonlarning o'rtasida isloq qilmasliklaringiz uchun bo'lgan qasamlaringizga Allohni quvvat qilmanglar. Allohdan kuch olmanglar o'zlaringizcha. Men falonchi bilan gaplashmayapman, chunki qasam ichganman. Joiz emas gaplashligim, demang. Falonchini ziyoratiga bormayapman, chunki qasam ichganman. Joiz emas uni ziyorat qilishligim, demang. So'zimda turishim kerak, demang. Ba'zilar masalan gunohga qasam ichadi, falonchini uraman deb qasam ichadi. So'kaman deb qasam ichadi, molini olaman deb qasam ichadi. Buni turlari ko'p. Bundan ham Alloh taolo man qilyapti, bunday qilmanglar deb. 3-chi tafsiri urudotun degani himmatun degani. Himmat qasd degani. Bunda urudotunni siz qasd, niyat, himmat degan ma'noda tafsir qilsangiz, ikkinchi tafsir bilan ayni bo'ladi. La'ni muqaddar qilishlik kerak. Shunda yaxshi amallarni qilmaslik uchun bo'lgan qasamlaringizga Allohni qasd qilmanglar. Xato narsalarga Allohni himmat qilmanglar, Allohni qasd qilmanglar. Joiz emas bu narsa. Durust emas. 4-chi ma'nosi urzatun ma'raz degani, ma'rad. Mo'ljal degani, hadaf degani. Yaxshiliklarga bo'lgan qasamlaringizga Allohni mo'ljal qilib olmanglar. Ya'ni hadaf qilib olmanglar. Ya'ni qadrsiz narsa. Masalan, hadaf mo'ljalga har kim tashlataveradi-ku. Bunday yaxshilik qasamlarida Alloh taoloni qadrsiz qilmanglar degan ma'noda. Ya'ni odamlar qasam ichaveradi, vallohi falon ishni qilaman, billahi falon ishni qilaman deb gapiraveradi-yu, lekin amal qilmaydi. Qasam ibodatini xorlaydi. Alloh taolo undan ham man qilyapti. Sizlar Allohni mo'ljal qilib olmanglar. Ya'ni Allohni xorlamanglar. Bu qasam masalasi ham nozik, ham muhim va mas'uliyatli bo'lgan masala. Joiz emas, durust emas bunday qilishlaringiz. Alloh uchun qasam ichdingizmi, qasamingizda turishligingiz kerak.
qasamga beparvolik qilmang. Qarang, mana urudotun kalimasi to'rt xil ma'noda zikr qilinib, to'rtta tafsir chiqyapti. Va to'rtta tafsir ham to'g'ri. Shunga ko'ra ahkomlar, masallar bayon qilinadi. Aymanun yaminuning jami, bu ham qasam degani, yamin aslida quvvat degani. Qasam ichgan inson o'sha ishni qasam ichilgan ishga quvvatli, shiddatli bo'ladi. Har qanday holatda shuni qilishlikka harakat qiladi, kuch g'ayratini ayamaydi. Shuning uchun qasam yamin deb ataladi. Masalan, o'ng qo'lda ham yamin deyiladi, chunki o'ng qo'l chap qo'lga nisbatan quvvatliroq bo'ladi. Va yana yamin deganda yumun, o'ngidan kelishlik, yaxshi taraf, yaxshilik ma'nosi ham bor. Ishim o'ngidan kelyapti deysiz, teskarisidan bo'lmayapti deysiz. Chunki qasam ibodatdir, u yaxshiliklarga bo'lishlik kerak. Yomonliklarga, shariatga xilof bo'lgan narsaga qasam ichlik joiz emas. Qasam ibodat. Faqatgina Allohning otiga bo'ladi va yaxshi amallarga bo'ladi qasam. Agar yomon qasam ichadigan bo'lsangiz, yolg'on qasam ichadigan bo'lsangiz, katta gunohlardandir. Antabarru ya'ni birrun yaxshilik, butun yaxshiliklar, yaxshi amallar. Aqlingizga nimaiki bir yaxshi amal kelyap turgan bo'lsa, hammasi shu yerga kirib ketaveradi. O'sha salom berishlik, yordam berishlik, ziyorat qilishlik, ehson qilishlik, sadaqa qilishlik, qo'llab-quvvatlashlik, tarafini olishlik, bular hammasi kirib ketaveradi. Va tattaqu taqvo, taqvo amallari, Allohdan qo'rqib qilinadigan amallar. Masalan, nafli namozlar, nafli ro'zalar, zikrlar yoki nafil haj, nafil bo'lgan umra. Endi nafil deyapmiz nimaga? Chunki agar farz bo'lsa, farz ibodatlar ham taqvo hisoblanadi-yu. Uni endi qilmayman deb qasam ichdi, yuqorida aytganimizdek juda qattiq bo'ladi. Bu oyat uni masalasi emas. Bu boshqa masala ular. Oyatni zohiriga ham dalolat qiladi-yu, lekin maqsad Allohning murodi ular emas. Bir inson hajga bormayman deb qasam ichsa yoki farz namozlarni o'qimayman deb qasam ichadigan bo'lsa, uni masalasi juda og'ir o'p ketadi. Shuning uchun tattaqu deganda taqvoni biz nafli ibodatlar deyapmiz. Yoki harom narsalardan uzoq turishlik kerak edi, makruh narsalardan uzoq turishlik kerak edi. Bu aytadiki, o'sha harom ishni qilaman deydi yoki makruh ishni qilaman deb qasam ichadi. Joiz emas bular. Tuslihu baynan nas, insonlarning o'rtasini isloq qilishlaringiz, insonlarning o'rtasini yarashtirish, o'rtalardagi ixtiloflarni ketkizishlik, bir-biriga muhabbatli qilishlik, o'rtalarini tuzatishlik, o'rtalardagi tortishuvlar, kelishmovchiliklarni ketkizishlik. Bular hammasi ikkita do'st o'rtasida bo'lsin, er xotinning o'rtasida bo'lsin, aka ukaning o'rtasida bo'lsin, ikkita millat o'rtasida bo'lsin, yoki ikkita mamlakat o'rtasida bo'lsin, ikkita shahar o'rtasida bo'lsin, ikkita jamoat o'rtasidagi bo'lsin, bular hammasi kirib ketaveradi. Shularning o'rtasini isloq qilishlik masalalari. Alloh taolo 3ta go'zal amalni zikr qildi. Yaxshiliklar, taqvo va insonlarning o'rtasini isloq qilishlik. Mana shunday narsalarni qilishligimiz kerak. Alloh bizdan talab qilyapti. O'tgan oyatlarda juda ko'p zikr qilindi, hali bundan keyin ham ko'p zikr qilinadi. Lekin biz bu narsalarni qilmaslikka Allohni bahona qilib oladigan bo'lsak, qasam ichib qo'yganman desek, bunda joiz emas. Bu dinni masxara qilishlik bo'ladi. Vallohu samiun, Alloh taolo eshituvchidir. Endi shu oyatga tegishli tafsir qiladigan bo'lsak, sizlarning qasamlaringiz-yu gaplaringiz, og'izlaringizdan chiqib turgan har bitta so'zlaringiz eshituvchidir. Eshityapti Alloh taolo. Allohdan qo'rqinglar. Har xil gaplarni gapiravermanglar. Shariatga xilof bo'lgan gaplarni gapirmanglar. Alimun biluvchidir. Ya'ni sizlarning holatlaringizni biluvchidir. Qalblaringizni biluvchidir. Fikrlaringizni biluvchidir. Og'izlaringizdan chiqib turgan so'zlarni biluvchidir. Qilyap turgan amallaringizni biluvchidir. Nimaga bunday qasam ichyapsiz? Hammasini bilib turibdi Alloh taolo. Endi vallohu samiyun alim oyatini kengroq tafsir qiladigan bo'lsangiz, Alloh taolo sizlarning qasamlaringizni eshityap turgandek, butun narsalarni eshituvchidir. Hayvonlarning ovozini-yu, qushlarning ovozlarini-yu, koinotda bo'lib turgan eshitiladigan masmuatlarning hammasini Alloh taolo eshityapti. Alim biluvchi deganimizda qasamga tegishli masalalarni bilyap turganidek, butun narsalarni Alloh taolo biluvchidir. Butun ma'lumotlar, butun koinot,
bütün mavcudatlarının içinde bugün malumatlarını Allah Teala bilucudur. Nihayette büyüktür. Ve bu sıfatlar Allah'ın sıfatıdır. Karın Allah Teala uzunu mehde yaptı. Min semi'un, alimun, iştüşümen ve bilucümen de yaptı. Biz bu sıfatlarla iman giltiremiz, keyfiyetten bahs kimiyimiz. Kendi iştadı, kendi biladı demiyimiz. Ve Allah'ın sıfatını mehlukladı sıfatı yokşatmıyimiz. Kimi ki Allah Teala insanga o'xshab eshitadisa kofir bo'ladi. Insonga o'xshab biladisa kofir bo'ladi. Va buni teskarisi ham kufur. Insonlar Allohga o'xshab eshitadi desa kofir bo'ladi. Insonlar Allohga o'xshab biladi desa yana kofir bo'ladi. Bunday holatda aytsiz, hamma aytadiki, bu mumkin emas. Nahotki shunday insonlar ham bo'lsa desiz, deyishadi-yu, lekin hozirgi musulmonlarning ko'pchiligi oxirgi masalada xatoga tushgan. Yani insanlar hem Allah deyip eşte aladı deyişedi. Müslümanlar da köpçülük için de etikad kılardı. Bunu rahat kısa sizge karşı çıkışadı. İnsanlar hem Allah deyip bile aladı deyişedi. Şimdi etikad kılışadı. Bu etikad rahat kısa sizi adışken deyişedi. Elbette hem etedi ki yok ya, bu nesi yok bizde deyiyor. Mene evliyalar meselesiye kesek, peygamberler, pirler meselesiye kesek. Ayrıca yaptı ki Peygamberimiz hamma narsani eshitib turadi deydi-ku. Shuning uchun ya Rasululloh desek, dunyoni qayerda bo'lsa ham darro uchib keladilar deydi. Yoki Abdul Qodir Jiloniy hamma narsani eshitadi deydi. Shuning uchun ya Bahouddin Naqshbandi ya balo gardon desek, darro keladi, baloni gardoniga oladi deydi. Alimun biluvchi deyshadi. Shayxlarimiz, pirlarimiz hamma narsani bilib turibdi. Dünyanı qayerda bo'lsa bo'lsin muridlari nima qilyapti, nima deyapti, nima yeyapti hammasini ko'rib bilib turibdi deydi. Gaplarni eshityapti deydi. Shunga ishangan muridlar hatto eri-xotinlar o'rtasida pichirlashib gaplashadi. Pirimiz eshitib qolmasin deb. Ha, pir eshitadigan bo'lsa pichirlasa ham bilib eshitib qolaveradi baribir. Qani shunday shirk kufr aqidalar musulmonlar ichiga kirib ketdi. Lekin inson Hah payg'ambar bo'lsin, hah avliyo bo'lsin, olim bo'lsin, kim bo'lsa bo'lsin, ruhmi, hatto farishtalar ham Allohdek eshitalmaydi, har narsani eshitalmaydi va har narsani bila olmaydi. Har narsani eshitishlik, har narsani bilishlik Allohning sifatidir. 225-oyat. La yu'akhizukumullohu billaghi fi aymanikum, valakin yu'akhizukum bima kasabat qulubukum, vallohu g'afurun halim. Allah qasamlaringizdagi lag'u bekar narsani sababidan sizlarni muohaza qilmaydi, ushlamaydi. Lekin qalblaringiz kasb qilgan narsani sababidan sizlarni ushlaydi, muohaza qiladi. Va Alloh gunohlarni kechiruvchidir, halimdir. Suyuti aytayaptilar. La yu'akhizukumullohu billag'vi al-kayni fi aymanikum. Alloh taolo sizlarning qasamlaringizdagi bor bo'lgan qasamlaringiz ichidagi mavjud bo'lgan lag'u bekor narsalarni sababidan sizlarni ushlamaydi, tutmaydi. Wa huwa ma yasbiqu ilayhi lisanu min ghayri qasdil halifi. Endi bu qasamlardagi lag'u bekor narsa nima? Inson qasamni qasd qilmasdan tili ketib qoladigan narsalar. Nahu vallohi, har gapida vallohi degandek. Ba'zi millatlar bor, masalan arablar harasiga vallohi deyishadi. Va bala vallohi, ha vallohi deyishadi. Bu narsani so'rasangiz ham, keldingmisiz, bala vallohi, keldim vallohi deydi. Fala isma alayhi, mana shu narsaga gunoh yo'q. Vala kaffarata kaffarat ham yo'q. Valakin yu'akhizukum bima kasabat qulubukum, lekin qalblaringiz kasb qilgan narsani sababidan, ya'ni qasddan qilgan bo'lsalaringiz, qasam deyishgan bo'lsalaringiz, unda Alloh taolo sizlarni ushlaydi. Qasadathu minal aymani. Iza hanistum, ya'ni qalblaringiz bilan qasd qildingiz qasamlarni, keyin qasamni buzdingiz, unda Alloh taolo sizni ushlaydi. Vallohu g'afurun lima kana minal lag'vi, o'sha lag'udan bo'lgan, bekardan bo'lgan narsalarni Alloh taolo kechiruvchidir. Halimun bi ta'khir al-uqubati al-mustahiqqiha. Va uqubatga, azobga haqli bo'lgan kishilardan azobni kechiktirishlik bilan Alloh taolo halimdir. Qani yana qasam masalasi kelyapti. Alloh taolo qasam to'g'risida bundan oldingi oyatda nihoyatda go'zal mukammal bir muqaddima qo'ydi.
Gördüz to'rt xil tafsir qildik. Qasam masalasiga nihoyatda güzel qilib kirdi Alloh taolo. Endi bu yerda bir savol borki, o'tgan oyatlarga nima aloqasi bor buni? O'tgan oyatlarda nikoh masalalari, oila masalalari zikr qilinadi. Bu qasam masalasini oila masalasiga tegishli ekanligini 226. oyatda ko'rasizlar. Er xotinni o'rtasidagi qasam masalalari bor. Shunga olib kelyapti Alloh taolo. Shu bilan yuqoridagi oyatdan bu oyatning o'rtasida aloqa bor. Masalani sekin-sekin zikr qilyapti Alloh taolo. Qasamni ichilgan qasamlarda Alloh taolo ikkiga bo'ldi. Biri lag'v bo'lgan qasamlar, ikkinchisi qasddan ichilingan qasamlar. Lag'v qasam nima? Qanday bo'ladi? Ko'pchilik ulamolar aytadiki, odamlar odat qilib olgan qasam. Arablarda va yana ba'zi millatlarda mana shu odat bor. Har ikkita gapini bittasida qasam ichadi. Masalan, choy ichyapsanmi, siz ham ha vallohi. Ha, choy ichyapman Allohga qasam deydi. Non yeyapman Allohga qasam. Bozorga ketyapman Allohga qasam. Bozordan kelyapman Allohdan Allohga qasam. Nima bo'lsa vallohi. Vallohi deyishadi. Oddiy. Yani siz bilan gaplashib, men bozordan keldim, siz vallohi deydi. Allohga qasammi deydi. Sizdan ham shunday so'raydi. Har birta savoliga ham qasam ichib so'raydi sizdan. Allohga qasam ichasanmi deb. Mana shuni lag'v deyishadi. Endi bu insonlarning o'rtasida odat bo'lib, hech aqldan o'tmasdan, bu qasamki bu demasdan, buni masalalari borki demasdan og'zidan chiqaversa, lekin hech tafakkur qilmasa, bu lag'v bo'ladi, to'g'ri. Hukmi shu. Lekin qasamni bunday holatga keltirishlik o'tgan oyatda man qilindi. Alloh taolo aytdiki, Alloh taoloni qasam masalalarida sizlar mo'ljal qilib olmanglar. Otadigan narsa qilib olmanglar. Uradigan narsa qilib olmanglar. Allohga hurmatsizlik qilmanglar. Bu qasam masalasiga ibodat aytdik-ku, qasam ibodatdir. Vallohi deyapsiz. Ta'zimni bildiradi, quvvati bildiradigan narsa. Shuning uchun ro'para kelgan narsaga qasam ichilavermaydi va qasamni odat qilishlik joiz emas. Lekin odat qilib olgan insonlarni hukmi shuki, ulardagi lag'v bo'ladi agar qasddan qilmasa, qasddan bir yolg'on gapirib turgan bo'lmasa, fitna qilib turgan bo'lmasa, odatdagi bu gaplariga hech qanday muohaza yo'q, gunohkor ham bo'lmaydi va kafforat ham vojib bo'lmaydi bunga. Lekin uni tarbiya qilishlik kerakki, bunday qilma. Joiz emas. Allohni zikr qilyapsan va Allohning otiga qasam ichyapsan. Buni bir haybati bo'lishlik kerak, bir azamati bo'lishlik kerak, buni qadr qiymati bo'lishlik kerak deb nasihat qilishlik kerak. Sekin-sekin tuzatishlik kerak, uni isloq qilishlik kerak. Ba'zilar aytadiki, qasamdagi lag'udan maqsad gunohlarga bo'lgan qasamlar. Odam o'ldiraman deb qasam ichsa bir inson. Bular bekardir bular. Bunga hukm tarattublanmaydi, joiz emas, mardud. Bunday qasamlar bog'lanmaydi deyishadi. Lekin bu tafsir zaif. Bir e'tibordan to'g'riki, ya'ni e'tiborga olinmaydi, bunday qasamda turmaysiz. Ammo oyat uni aytmayapti, muohaza qilmayman, ya'ni gunohkor bo'lmaysan deyapti. Gunohga qasam ichsa gunohkor bo'ladi, shuning uchun bu tafsir to'g'ri kelmaydi bu yerda. Yana ba'zida aytadi, lag'u qasamdan maqsad islomga yangi kirgan insonlar kufr vaqtidagi, jaholat vaqtidagi o'rganib qolgan qasamlari. Masalan, mushriklar islomga kirgandan keyin vallati deyishardi. Val uzza deyishardi. Lat, uzza, manot butlariga qasam ichib olishardi gapirib turganlarda. Chunki islomdan oldin shunday edi. Payg'ambarimiz alayhissalom aytdilarki, kimiki jahiliyat zamonidagi shirk kufr bo'lgan qasamlarga o'rganib qolgan, islomga kirgandan keyin aytib borsa orqasidan La ilaha illalloh Muhammadur Rasululloh deyvorsin. Ki u yuvilib ketsin u narsa. Odam o'zini tarbiya qilishlik kerak. Beparvolik qilmasdan o'zini tarbiya qilishlikka harakat qilasiz. Shu muddatda bo'lgan haligi shirki qasamlar sizga zarar qilmaydi, Alloh taolo sizni gunohkor demaydi. Bu to'g'ri keladi bu yerda. Chunki bu ham odatga kiryapti-da. Ba'zilar aytadiki, masalan Hanafilarning tafsiri shunday. Qasamdagi lag'u bir inson bir narsani bo'lganda bo'ylaydi. Masalan,
Zayd safardan keldimi? Umraga ketgan ekan, keldimi? Desa siz keldi deb o'ylaysiz. Sizga aytgan edi juma kuni kelaman deb. O'ylaysizki bugun shanba, demak kecha kelgan bo'lish kerak. Ha, kelgan deysiz. Bir odam so'raydi. Haqiqatdanmi? Ba'zilar kelmagan deyapti. Desa siz keyin vallohi Allohga qasamki kelgan deysiz. Chunki siz shunday bilyapsiz. Keyin tekshirib ko'rsangizki Zayd kelmabdi ekan. Qopdi ekan. Shuni Hanafilar aytadiki bu lag'u qasamdir. Chunki bu odam qasddan yolg'on gapirmayapti. Bu shunday deb o'ylagan edi. Bunga shunday ma'lumot keldi. O'ziga kelgan ma'lumotga ko'ra haq gapiryapman deb qasam ichyapti. Bu odam gunohkor ham bo'lmaydi, kafforat ham lozim bo'lmaydi deydi. Bu tafsir ham to'g'ri keladi. Lekin birinchi tafsirimiz hali odatiy masalalar jumhurda tafsiri. Lekin odatiy masalani isloq qilishlik kerak albatta. Hanafilarda olib kelgan masalasi esa ya'ni oyat tafsiriga ham to'g'ri keladi va bu islohga muhtoj emas. Bu rad qilinadigan narsa emas. Inson bilmasdan o'zini to'g'ri deb o'ylab qasam ichyapti. Walakin yu'akhizukum bima kasabat qulubukum. Lekin qalblaringiz kasb qilgan yoki qalbdan qasd qilib turib gapirgan narsangiz sababidan, qasamlar sababidan Alloh taolo sizni ushlaydi. Bir narsani yolg'onligini bilib turib qasam ichadigan bo'lsangiz, unda qattiq gunohkor bo'lasiz. Hadislarda keladi-ku, al-yaminul g'amus, cho'ktiruvchi qasam. Insonni gunohga botiruvchi, gunohga cho'ktiruvchi qasam. Eng katta gunohlardandir. Eng katta gunohlardan. Yolg'on qasam joiz emas. Butun sohalarda, e'tiqodiy masalalarda ham, ibodat masalalarida, muomala, tijorat masalalarida va bu shohidlik, guvohlik masalalarida ham yolg'on qasam ichishlik haromdir. Haromdir, haromdir. Alloh taolo muohaza qiladi, Alloh taolo uni qo'yib yubormaydi. Shuning uchun ehtiyot bo'lishlik kerak. Yolg'on qasam ichmasin hech kim. Ehtiyot bo'lishlik kerak. Ba'zilar hiyla qilishadi, ba'zi mullalar qasam ichadi, avom bilmaganligi uchun qasamni botil qiladigan kalimalarni zikr qiladi. Masalan, bir shaharda mullalar ha deb janjal qilyapti, to'polon qilyapti. Odamlar bezor bo'ldi janjaldan, to'polondan, ixtilofdan. Kim mullalarni bog'lab olib kelishdi. Bu yerga to'plashdida birlashinglar, qasam ichinglar. Keyin mullalar hamma odamlardan oldida qasam ichdi. Odamlardan qo'rqib, bizni marosimlarga aytmay qo'ymasin deb qo'rqib qasam ichdiki, bundan keyin ixtilof qilmaymiz. Agar Allohga qasam ichamanki, bundan keyin men falonchi mullani yomonlamayman, fitna qilmayman deb qasam ichadi. Hamma ishonadi bu narsaga. Ammo mullalar hiyla qilishadi. Nima deydi? Allohga qasamki, bundan keyin fitna qilmayman, falonchi mulla bilan tortishmayman inshaalloh deb qo'yadi. Shu masalasini biladi-da u. Qasam masalalarida fiqh kitoblarida ham o'qidilasizki, bir inson qasam ichib orqasidan inshaalloh deb qo'ysa, u qasam bog'lanmaydi. Chunki Allohning mashiyatiga bog'lab qo'yyapsiz-da. Agar Alloh xohlasa deyapsiz. Endi Alloh xohlayaptimi, xohlamayaptimi biz bilmaymiz-ku. Shuning uchun bunday qasam bo'lmaydi. O'sha majlisda olim bo'satadiki, to'xta deydi. Nima deding? Nimaga inshaalloh deyapsan? Demakki sen bu gapingda turish niyating yo'q. Aldayapsan insonlarni. Qasam ichganda vallohi Allohga qasam ichamanki falon ish qilaman yo qilmayman deb qat'iy qilib aytmaydi. Inshaalloh agar Alloh xohlasa, agar Alloh izn bersa, Allohning irodasi ketgan bo'lsa degan gaplarni gapirilmaydi. Joiz emas u gaplarni gapirish. U gapni gapirish hali qasamni ketkizish bo'ladi. Bunda hiylalar joiz emas. Ha, kofirlarga nisbatan qilsiz bo'ladi. Kofirlarning qo'liga tushib qoldingiz, zolimlarning qo'liga tushib qoldingiz. Ularning qo'lidan qutulishlik uchun bunday hiyla tadbirlarni qilsiz bo'ladi. Ammo mu'minlarning o'rtasida unday qilmang. Joiz emas. Buni zarari ko'p bo'ladi nihoyatda. Ham shariatni masxara qilyapti. Shariatning hukmlarini ham masxara qilyapti va avomlarni ham dinga bo'lgan, ulamoga bo'lgan o'zi ozgina qilgan ixlosni ham yo'q qilib yuboryapti. Alloh taolo qalblaringiz kasb qilgan, qasddan qilgan qasamlaringizni muohaza qiladi. Ushlaydi, so'raydi sizlardan. Hayotingizda bir marta bo'lsa ham yolg'on qasam ichmang. Nima bo'pti demang. Yolg'on qasam katta gunohdir. Alloh taolo muohaza qildimi? Hadislarda keladi. Man nuqisha faqad uziba.
Kimiki münakaşa kılınsa kıyamet gününde kimi Allah Teala şunu düşüp durup nemege sen şunu yakıldığınızsa bu adamga elbette cehennem vacib buladı. Cehennemden necat tapar mıydı o? Ağır mesele bu, ihtiyat buluşluk gerek. Neçi milyon yıl cehennemde kap getirdik. Bitti yalan kasem içkenlik için. Hazır ki Müslümanlar ilimsiz bu genlik için mal satı yaptı, ticaret kılı yaptı. Erzemeyen 1 dolar dedi, 5 dolar dedi, 100 dolar dedi, kasem içi yaptı. Vallahi Allah ki kasem içemem ki malım şundik. Şunçaya kigen, şu yerden hep kigen ben. Falan yerdi malı dedi, yalan yapıradı ve kasem içerdi. Erzemeyen 1 dolar dedi, 10 dolar dedi, 100 dolar, 1000 dolar bulsun, 10 bin dolar bulsun. Erzemeyen 10 bin dolar dedi, milyon yıllar cehennemde otun buluştu, satvalı yaptı. Bu nesillerden ehtiyat buluşluk gerek. Eğer ötken hayatınızda bilmezden şuna yalan kasemler içken misiniz? Kasemde bünçeli ağırlığını bilmeyen misiniz? Allah-u Teala suraçlığını bilmeyen misiniz? Tavba kılın. İstiğfar edin. Vallahu gafurun. Allah-u Teala gafurdur. Keçirücüdür. Keçirer de Allah-u Teala. Halimun ve halimdür. Halim ne demek yani? Halim bizde Özbekçedeki manası basık diye yani. Allah-u Teala'ya basık değilim mi diyor. Bu sabırlığı okşayan. Basık adam ne demek yani? Eteli ki bir adam 30-40 yaştaki adam oturup da her neyse imkaniyatı var. Hiç kimden korkadığın ya tılıksız bugün yeri yok. Ve yaş böyle gelip 10 yaştaki böyle aziyet veri yaptı onge. Adapsızlık kılı yaptı. Bu adam 30'ya kirgen 40'a kirgen adam hala yiyem diye karab koyu yaptı da inlemezden. Nasihat kılı yaptı mesela onu diye kime yakışmaz. Günah buladı, adepsizliği buladı diyebdi. Onge gazaplanıp, onu kuğulap, üşüleyip, söküp, makiyeni yok. Mene şu adam halim deyiladı. Halim şu. Halim demek, yani insanlarda basık, sabırlı, vikarlı, avrusunu saklayan, bir azametli, üç alışlıkça şaşılmayandı, halim deyiladı. Allah-u Teala diyem, yani tez üç olmayan. Üç alıştığıydı keçiktirgen. Cezasını keçiktirucunu halim deyiladı. Allah-u Teala her neseye kadir ama cezasını keçiktiriyat. Ama ahri vaktlerde aldın kan diye bilmiyemem. Benimce şu Rus'tan kim çıkan bu buzuk istilahı bulsa gerek. Halim diyen neseni bizde insanlar maskara kılışadı. Yani halim deyip su kişiydi birbirine. Yani bir insanda halim diyeni bir hatinge hoşagen. Diğer manada çünüşedi. Bu falan için halim deydi. Halim ise gazabı keledi. Sükşli hakaret kelimesi buladı. Bu caizmez bu. Halim aslında üç alıştıkça kadir bulup durup sabır külü yaptırken abrosunu saklayan adam halim deydi. Yani güzel sıfat bu. Yaman sıfatmez. İnsanlar deyem. Yani Allah'a işletilirken elbette güzel sıfat bu. Mükemmel sıfat. Şu cezasını keçiktirici deydi yani halim deydi. Yani. Şimdi bu yerde bana Allah Teala iki sıfatını zikir kıldı. Gafur ve Halim. Allah Teala keçirücüdür. Ötken hayatlarınızdaki bilmezden kıyan kasemleriniz için ve lağu kasemlerinizi keçiri yaptı Allah Teala. Muahaza kime yaptı. Aslında onge müşreşlik gerek. Kasem içi yapsan sen. Allah'ın adını zikir kıl yapsan o, beyfervalık kıl yapsan. Allah'ın ismine hürmetsizlik kıl yapsan de onge müşreşlik gerek o, lekin Allah Teala gafurun keçir yaptı bana. Lekin terbiye kılın elbette. Halim, eğer siz öylesiniz ki kasemde meselesi şünçeliğe kattık bulsa, ağır bulsa, yani mi üçün şünçü adam bana kasem içi gülüptü, işleri yaşı, yürüyüşü yaptı, ticareti hem yürüyüşü yaptı, hemen hürmet kıladı, demin Allah Teala halim sıfatı bile muamele kılı yaptı, onun cezasını, azabını keçiktiri yaptı. Siz elden mi yunarsınız? Allah-u Teala bana şunu diyor, imtihan kıladı kullarını. 226. ayet. لِلَّذ۪ينَ يُؤْلُونَ مِنْ نِسَائِهِمْ تَرَبُّسُ اَرْبَعَةِ يَشْهُرٍ فَاِنْ فَاُوا فَاِنَّ اللّٰهَ غَفُورٌ رَحِيمٌ Ayollariga yakınlaşmayman deb kasam içadigan kişilerge 4 ay küçüklük vardır. 4 ay kütadılar. Eğer kaytseler, elbette Allah-u Teala keçirücüdür, rahimdür, mehribandır. Süyutiyeti yaptılar. لِلَّذ۪ينَ يُؤْلُونَ مِنْ نِسَائِهِمْ اَيَّحْلِفُونَ اَنَّا يُجَامِعُهُنَّ Ayollardan uzak duruşluğu için kasem içe diyorlar. Yani bana cima kımaslığı için
qasam ichadigan kishilarga tarabbusu intizaru arba'at yashhurin 4 oy tarabbus kutishlik lozim bo'ladi. 4 oy kutsin. Fa in fa'u raja'u fiha agar qaytsalar aw ba'daha anil yamini ila al-wat'i. Ya'ni shu 4 oy ichida yoki 4 oydan keyin kimiki qaytsa xotiniga, ya'ni qasamini tark turib jimoga qaytadigan bo'lsa, fa inna Alloha g'afurun, albatta Alloh taolo kechiruvchidir, va yakun g'afur lahum ma atawhu min zararil mar'a bil halifi. Alloh taolo nimani kechiryapti? Bu odam qasam ichib ayol kishiga zarar beryapti turdi, shuni kechiryapti Alloh taolo. Rahimun bihim, va mu'minlarga Alloh taolo mehribondir. Qarang, mana er-xotinning o'rtasidagi masala keldi. İlo masalasi. İlo qasam ichmoq degani. Fiqhi kitoblarda o'qidilaringiz, hadislarda ham keldi. Bir kishi o'zini xotiniga "Men senga yaqinlashmayman" deb qasam ichishligi ilodir. Ba'zilar aytadiki, eng kamida 4 oy bo'ladi deydi. Eng kamida 4 oy. Ba'zilar aytadiki, 4 oydan oz bo'lishi ham mumkin deydi. Ba'zilar 1 kun bo'lishi ham mumkin deydi. Ixtilofli masala. Agar abadiy qilib, umumiy qilib aytadigan bo'lsa, 1 yil, 2 yil umrbod senga yaqinlashmayman desa, uni 4 oyga tushiryapti Alloh taolo. Nimaga 4 oyni qo'yyapti Alloh taolo? Ko'pchilik mufassil aytadiki, ko'p muddatini e'tibordan. Ya'ni ozi ham shuncha bo'lsin degan ma'noda emas, bu ko'pini nihoyasidir bu. Eng ko'pida 4 oy kutadi. Chunki arablar islomdan oldin xotinlariga shu 1 yil, 2 yil yoki undan ko'proq ilo qilishar edi. Nimaga? Zarar berishlik uchun. Zulm qilishlik uchun. Masalan, xotiniga zulm qilmoqchi, ilo qiladi. Allohga qasam ichamanki, senga yaqinlashmayman deydi. Taloq ham qilmaydi uni. Xotin uni nikohida chiqib keta olmaydi, boshqasiga tega olmaydi, uydan keta olmaydi. Eriga itoat qilishlikka majbur, uyda o'tiradi va bu er uni oldiga bormaydi ham, yaqinlashmaydi ham. Nimaga desa, qasam ichib qo'yganman deydi. Qasamda turishim kerak deydi. Hech kimga aralasha olmaydi ham, qasam ichib degan deb. Qani er xotinni o'rtasida bo'lib turgan narsa. Va shunday qilib ular xotinlariga zulm qilishar edi. Alloh taolo shu masalani zikr qilyapti, qarang. Oilaviy masalani. Ayollaridan uzoqlashishlik uchun qasam ichgan kishilarga 4 oy kutishlik vojib bo'ladi, deyapti Alloh taolo. Lozim bo'ladi, deyapti. 4 oy kutsin. 4 oydan oshib ketmasin. 4 oyga borgandan keyin yo qaytasiz xotiningizga yoki taloq qilasiz. Bu bir tafsir. Hanafilar aytadiki, shu 4 oyning ichida agar qaytadigan bo'lsa, unga kafforat lozim bo'ladi deydi. Taloq tushmaydi. Agar 4 oy ichida qaytmasa, 4 oyda o'tishi bilanoq unda taloq tushadi deydi. Hanafilar bo'yin taloq tushadi deydi. Buni taloq qilishiga hojati yo'q. O'zidan o'zi taloq chiqaradi deydi. Ba'zi aytadiki, yo'q, taloq qilishi kerak bo'ladi deydi. Ixtilofli masalalar. Xullas, mana er-xotinning o'rtasida bo'layap turgan ixtiloflardan kelib chiqqan mana qasam masalasi. Shuning uchun qasam keldi, qarang, hali nikoh masalalaridan keyin, jimo masalalaridan keyin yana nikohga, xususan jimoga tegishli bo'lgan masalani zikr qilyapti Alloh taolo. Ayollariga yaqinlashmayman degan kishilarga 4 oy muhlat qo'yyapti. Ulamolar aytadiki, shu yerdan ma'lum bo'lyaptiki, 4 oy deganligining hikmati shuki, demakki ayol kishini eridan uzoq bo'lishlikda sabr qiladigan eng oxirgi muddati 4 oydir. Shuning uchun Umar ibn al-Xattob radhiyallohu anhu xalifalik zamonida qonun chiqardi, islomiy qonun chiqardiki, bir mujohid jihodga ketsa va ayoli uyda qoladigan bo'lsa, ab ketmasa o'zi bilan birgalikda 4 oydan ko'p yurmasin. 4 oy ichida qaytsin. 4 oy bo'ldimi, uyga kelgan bo'lishlik kerak. 4 oydan oshib ketmasin dedilar. Bunga albatta naql qilinadiki, qizlaridan so'radi Hafsadan, Hafsa onamizdan. Chunki Umar ibn al-Xattob xalifalik zamonida ko'chalarda aylanib yurardi, bir kuni kechasi aylanib yursa, bir uydan ayol kishini nolasi, yig'lagan va nihoyatda bir insonni ezadigan mahzun bir so'zlari eshitilyapti.
Umar ibn Hattab kulağı tushib qoldi, shunga eshitildi. Keyin so'radilar, bu ayolni nima qiyinchiligi bor deb so'rashganda, eri jihodga ketgan, anchadan beri kelgani yo'q, xabar olgani yo'q. Umar sezdiki, o'sha eridan ayrilganligi uchun, ya'ni nikohlari boru, erini ko'rgani yo'q anchadan beri, shunga ayol kishi mazlum bo'lgan edi. Shunda Umar aytdiki, demak, ayollarga zulm bo'lyapti, erkaklar jihodga ketib, ayollariga kelmasligi bilan. Debki Hafsa onamizdan so'radilar, aytdilarki, bir ayol qancha sabr qilishi mumkin? Deganlarda Hafsa onamiz aytdilarki, 4 oy dedilar. 4 oydan oshib ketsa zulm bo'ladi. Endi iloji boricha uzoq qolmang ayolingizdan. Agar ketsangiz billa olib keting. Bunday uzoq safarlarga chiqmang, agar bir uzr bo'lmasa. Agar uzr bo'lsa 4 oy, 4 oydan oshirmang. Tezroq shuni qilishlikka harakat qiling. Alloh taolo qarang, er xotinning o'rtasidagi ixtilofda senga yaqinlashmayman deb, abadan yaqinlashmayman senga, bir yil yaqinlashmayman deb qancha gapni siz gapiring, Alloh taoloni bekorga chiqarib, sen nima desang-da, bu 4 oy bo'ladi xolos deyapti. Qarang, sizning gapingizni bekorga chiqarib yuboryapti. Aslida siz qasd qilyapsiz, niyat qilyapsizki, bir yil yaqinlashmayman deb, 2 yil yaqinlashmayman deb, abadan yaqinlashmayman, ya'ni jimo qilmayman deb qasddan qasam ichyapsiz, lekin Alloh taolo uni e'tiborga olmayapti. Yuqorida aytdiki, qalbdan qilgan narsalaringizni e'tiborga olaman deydi. Bu yerda e'tiborga olmayapti. Nimaga? Zulm bo'lyapti u narsa. Bekar bu narsa endi deyapti. 4 oygacha muhlat beraman xolos senga deyapti Alloh taolo. Qarang, qanchalik muhim masala bu. Haqiqatan bu 4 oy arba'ati ashhurda katta hikmatlar bor. Endi ba'zi mullalar aytadiki, kimiki xotinidan 6 oy uzoq qolsa taloqchadi deydi, u boshqa masala u. Ilo masalasi emas u. Masalan, bir odam ishlagani ketgan, Rossiyaga xotini uyida qolgan, 6 oydan oshib ketsa mullalar aytadiki, taloq tushadi, nikohini boshqatdan qilsin deydi. Agar er shunchaki masalan ishlagani, pul topgani ketgan bo'lsa, bahonada, og'izda, ya'ni haqiqatini Alloh biladi. Ya'ni bir ilo qilgani yo'q, xotinidan uzoqlashlik niyati yo'q. Shunday ketdi, kech qolib ketsa, ya'ni 1 yil qolib ketsa ham, 2 yil qolib ketsa ham taloq tushmaydi. Agar kufr sodir bo'lmasa ikki tarafdan. Xotindan kufr sodir bo'lmasa yoki erkakdan kufr sodir bo'lmasa taloq tushmaydi, nikoh buzilmaydi. Ammo zolim bo'ladi bu erkak. Zolim bo'ladi. Balki masalan ba'zi mullalar shu tarafdan qarayib turgandirki, bir erkak xotinini 6 oy tark qilishligi bilan zulm qilyapti. Va bu zulmni bo'laveradi desa zulmni joiz degan bo'ladimi? Shu bilan kofir bo'ladi deb, balki uni takfir qilishyapti turgandir. Balki takfir qilyapti turgandir. Agar takfir qilyapti turgan bo'lsa, takfir masalasi, kufr masalasi. Haqiqatan ham kimiki ayolini tashab qo'yib, bo'laveradi desa, zulmni bo'laveradi degan bo'ladi. Zulmni halol degan bo'ladi, kofir bo'ladi u. Endi bir savol keladiki, nima uchun ayol kishi to'g'risida gapirilyapti bu? Erkak kishi to'g'risida emas, desiz. Chunki erkak kishiga 4tagacha izn berilgan-ku. Masalan, u o'sha bir ayolini tashab qo'yadi, boshqa ayol bilan yuribdi. Erda masalan imkoniyat kengroq bo'lganligi uchun bu masalalar ayollar to'g'risida gapiriladi. Bu masalan bir erkak kishi ham agar masalan bitta xotini bor, u ham xotinidan 4 oy uzoq qolishligi bilan o'ziga ham zulm bo'lyapti. Agar zinodan saqlanib yurgan bo'lsa. Lekin ikki tarafga ham zinoning xatari bor. Ko'ryapsizlar-ku. Ya'ni hozir islom olamida erkaklar o'zicha ishlab pul topgani ketyapti, xotini qolib ketyapti. Nihoyatda xunuk voqealar bo'lyapti. Erkak tarafidan ham zino bo'lyapti, ayol tarafidan ham zino bo'lyapti. Hozir islomiy diyorlarda shunday mahallalar bor deyishadiki, erkak yo'q mahalla. 70 ga 80 ga kirgan zo'r qiyuradigan chollar qolgan xolos. Erkak qolmagan, hammasi xotin qizlar qolgan xolos. Yoki yosh bolalar. Yosh bolalar ham sal oyog'i chiqsa, u ham keyin ketadi keyin dunyoning qaysidir tarafiga. Eng yomoni shu erkaklar yo'q, xotinlar o'zi ko'payapti. Bir erkak 5 yildan beri yuribdi dunyoning bir chekasida, uyida bolasi ko'payapti. 4ta bolam bo'ldi deb maqtanib yuribdi. 10 yildan beri yuribdi, 8ta bolam bo'ldi deb maqtanib yuribdi. Shunday bir rasvo holatlar bo'lyapti. Shuning uchun mana 4 oy zikr qilinyapti. E'loni masalasida ya'ni muhim masala bo'lganligi uchun, ya'ni ko'pchilik avomlar bilmaganligi uchun, albatta biz fiqh kitoblardan bo'lgan darslarimizga havola qilamiz.
fiqhi kitoblarda ilo to'g'risida mukammal darslar qilganmiz, ulardan eshitsin, hadis darslaridan eshitsin. Lekin yana bu yerda men qisqagina ba'zi masalalarni aytmoqchiman. Chunki ba'zi kishilar bu yerda eshitadi, keyin fiqh kitobidan ham eshitaman dedi, hadisdan eshitaman dedi. Shaytonning fikrini bilib mahrum bo'lib qolmasin deb tafsirda hozir zikr qilaman. Hanafilar mana Quduriydan o'qib beryapman. Bir kishi xotiniga aytsa-ki, men Allohga qasamki senga yaqinlashmayman desa, yoki to'ro yaqinlashmayman, yoki to'roydan ko'p aytsa, bu odam ilo qiluvchidir. Ilo masalasiga kiradi. Agar 4 oyning ichida jimo qilsa, bu odam qasamini buzgan bo'ladi, kafforat lozim bo'ladi, ilo soqit bo'ladi. Kafforat beradi, qasamni buzganligini kafforatini va bundan keyin yaqinlashib ketaveradi. Yana yarashib ketishaveradi. Agar shu 4 oy ichida yaqinlashmasa, 4 oy o'tishligi bilan bayin taloq tushadi hanafilarga ko'ra. Agar bir inson abadiy qasam ichgan bo'lsa, xotiniga abadan men senga yaqinlashmayman degan bo'lsa, ana 4 oy degan bo'lsa, 4 oy o'tgandan keyin taloq tushadi, xolasa boshqatdan nikoh qilishsin, yarashib olishsin va qasami ham tushib ketadi. Boshqatdan nikoh qilib yarashsa, jimo qilsa keyin kafforat lozim bo'lmaydi. Ammo abadiy deb qasam ichgan bo'lsa, har 4 oy o'tishligi bilan taloq tushaveradi. Har 4 oy o'tishligi bilan Hanafilarning qavli bu. 4 oy o'tdi, yaqinlashmadimi, bir taloq tushadi. Agar yarashadigan bo'lsa. 4 oy o'tdi, bu odam yarashdi xotini bilan, ammo yaqinlashmadi. Yana 4 oy o'tgandan keyin taloq tushadi. Yana yarashib oldi, yaqinlashmadi. Yana 4 oy o'tgandan keyin taloq tushadi, 3 taloq bo'ldi, qaytib yarasha olmaydi keyin. Ammo 4 oy o'tdi, taloq tushdi, yarashdi. Abadiy deganidir. Yangi 4 oy boshlandi. Agar jimo qilsa, ya'ni xotiniga qaytsa, bu odamni ilosi soqit bo'ladi, kafforat vojib bo'ladi. Qarang, shuning uchun inson ehtiyot bo'lishlik kerak. Ilo masalasida. Hanafilar aytadiki, 4 oydan oziga qasam ichadigan bo'lsa, bu ilo masalasi bo'lmaydi. Ilo masalasi emas u. Hanafilarga ko'ra o'sha 4 oy bo'lishlik kerak, chunki Alloh taolo 4 oyni zikr qildi. U bekordan bekorga kelgani yo'q. 4 oy bo'lsa ilo bo'ladi, 4 oydan oz bo'lsa ilo bo'lmaydi deyshadi. Ali fa'in fa'u raja'u deganda oyatda keldi fa'in fa'u fa'un qaytmoq. Bunda ham ixtiloflar var. Ba'zilar aytadiki, illo jimo bo'lishlik kerak deydi. Ba'zilar jimodan boshqasi ham fay bo'lishi mumkin deydi. Agar ilo qilgan erkak kasal bo'lsa, jimoga qodir bo'lmasa, yoki xotin kasal bo'lsa, yoki ikkalasining o'rtasida uzun muddat bo'ladigan bo'lsa, unda qaytishlik uning fay'i so'z bilan bo'laveradi. Yaxshi bo'lishgandan keyin yoki bir-biriga yaqin bo'lgandan keyin so'z bilan bo'lgan qaytgani botil bo'ladi-da, unda jimo qilishligi kerak bo'ladi. Fa'in fa'u fa'innalloha g'afurur rahim. Qarang, agar qaytsalar deyapti. Fa'u qaytishdan maqsad jimodir. Jimo qilsa deyapti. Imom Shofiy, Imom Molik, Ahmad bin Hanbal aytadiki, kimiki 4 oyga va 4 oydan kamiga qasam ichadigan bo'lsa, bu odam ilo qilgan bo'lmaydi. Faqatgina oddiy bir qasam bo'ladi xolos deydi. Qarang, uchala masal. Ya'ni hozir Hanafilardan farqi nima bo'ldi? 4 oy va kamiga deyapti. Ammo Hanafilardagi 4 oydan kamiga deydi. 4 oy va tepasi bo'lsa ilo bo'ladi deydi. Lekin ba'zi ulamolar aytadi, shu 1 kun, 2 kun yaqinlashmayman deb qasam ichdi-yu, ammo bu davom etib ketdi. 4 oyga cho'zilib ketsa taloq tushaveradi deydi. Ibn Mas'ud Naha'ilaning fatvosi shu. Lekin ko'pchilik ulamolar buni rad qiladi albatta. Min nisaihim ayollaridan deyilyapti. Bu hur xotinlarni ham va cho'rilarni ham o'zining ichiga oladi. Ko'pchilik ulamolarning qavli shu. Bir odamning xotini cho'ri bo'lsa ham, hur bo'lsa ham unga ilo tushaveradi. Lekin Hanafilar aytadiki, agar xotini cho'ri bo'lsa, uni muddati 2 oy bo'ladi, yarmi bo'ladi, 4 oy bo'lmaydi, 2 oy bo'ladi deydi. Hur bo'lsa 4 oy bo'ladi. Molikilarning ham qavli shu, lekin Shofiyiblar Imom Shofiy bilan Ahmad bin Hanbal aytadiki, yo'q. Bari bir 4 oy bo'laveradi deydi. Ikkiga bo'linmaydi deyshadi. Alloh taolo mana ikkita masalani zikr qildi. Yaqinlashmaslikka bo'lgan qasam
va keyin qaytishlik. Uni orqasidan fa inna allaha g'afurur rahim. Albatta Alloh taolo g'afurdur, kechiruvchidir, rahimdir, mehribondir. Ulamolar aytadiki, o'tgan bo'lgan masalalar, er-xotinda o'rtasida bo'lgan ixtiloflar u bir-biridan uzoq qolganligi bularni hammasini Alloh taolo kechiruvchidir. Va Alloh taolo mu'minlarga mehribonki, kimiki Qur'on hadisga rujo qilsa, Alloh va Rasuliga itoat qilsa, qolgan hayotida ularni to'g'ri yo'lga hidoyat qilaveradi. Rahim shunga dalolat qiladi. Ya'ni bu masalaga tegishli qilib tafsir qilsak, agar umumiy tafsir qilsak, Alloh taolo bütün gunohlarni kechiruvchidir, bütün mu'minlarga bütün sohalarda mehribondir. Fa innalloha g'afurun masalasini shu oyatga ko'ra tafsirlaganda ham ulamolarning fikrlariga ko'ra har xil tafsirlanadi. Masalan, Hanafiylar aytdiki, to'roy ichida qaytsa taloq tushmaydi dedi. Agar to'roy o'tgandan keyin qaytaman desa taloq tushgan bo'ladi, boshqatdan nikoh qiladi dedi. Alloh taolo mana shu kamchiliklarni kechirib turgan bo'lyapti. Lekin Shavkoni aytadilarki, to'roy o'tgandan keyin ixtiyor beriladi. Yo taloq qiladi yoki qaytadi deydi. Faqat unda 4 oy ichida shu yaqinlashmaganligi, bir-biridan uzoq bo'lganligi, shuncha muddat bir-biriga teskari qarab yurganligidan hosil bo'lgan gunohlarni Alloh taolo kechirib turgan bo'ladi. Endi bular Qur'on hadisiga murojaat qilsin, tavba qilsin, Alloh taolo mehribondir. 227 oyat. Va in azamut taloqa fa innalloha samiun alim. Va agar taloqni azm qilsalar, albatta Alloh taolo eshituvchidir, biluvchidir. Suyuti aytibdilar va in azamut taloqa ay alayhi bi an la yafiu falyuqi'uhu. Va agar taloqni azm qilsalar shundan keyin, ya'ni qaytmasdan xotiniga qaytmadida 4 oy o'tdi yoki 4 oy ichida, ya'ni ko'proq 4 oydan keyin deyiladi bu. 4 oydan keyin taloq qilmoqchi bo'ldimi, unda taloq qilsin. Fa innalloha samiun liqaulihim. Albatta Alloh taolo ularning so'zini eshituvchidir, alimun bi azmihim va ularning azmini, niyatini biluvchidir. Al ma'na laysa lahum ba'da tarabbusi mazkura illa al-fay'atu aw at-talaq. Ya'ni ma'no shu bo'lyaptiki, bu 4 oy kutgandan keyin, zikr qilingan muddatda kutganidan keyin erkakka ham, xotinga ham, ya'ni erlarga ham yo qaytishlik bor yoki taloq bor deyapti. Shavkoniyni tafsiri ham shunday. Har xil qavullar bor. Shavkoni ham shunday tafsir qiladilar. Bu oyat mana 4 oy o'tgandan keyin taloqni azm qilishlik. Azmni bilasizlar, niyatdan ko'ra, qasddan ko'ra mustahkam bo'ladi. Niyat, qasd, himmat, azm, bular hammasi qalb amallari. Lekin azm eng mustahkam bo'lgani. Qat'iy bir niyat qilgan bo'lasiz. Endi shunday qilaman, qaytmayman degan masalaga azm deyiladi. Agar taloqni azm qilsalar deyapti. Taloq nima degani? Taloq taloqa yatluqu. Bo'shadi degani. Bo'sh bo'ldi, qo'yib yubordi. Qarang, taloq. Taloq qo'yib yubormoq degani. Bo'sh qilmoq degani. Masalan, bir ipni yechib olsangiz, masalan, ikkita bir-biriga bog'lanib turibdimi, yechib yuboring, shu taloq, ya'ni qo'yib yuborilyapti bu. Yoki bir qo'yni bog'lab qo'ygansiz, yechib yuboring, qo'yni qo'yib yuboryapti turgan bo'lasiz. Lug'atdagi ma'nosi shu taloqning. Shariatdagi ma'nosi esa nikohning bog'ini yechib yuborishlikdir. Qarang, nikohni bog'ini yechib yuborishlik taloq deyiladi. Bu arabchasi. Endi o'zbekchada ham yoki ruschada ham, inglizchada ham nikohni yechilishiga sababchi bo'ladigan kalimalar taloq hisoblanaveradi. Shuni ko'pchilik bilmaydi. O'ylashadiki, taloq faqatgina seni taloq qildim desa, taloq bo'lding desa shu deb o'ylaydi. Lekin seni qo'ydim, seni tark qildim, menga kerak emasdan bor ketaver degan kalimalar ham taloqligini ko'pchilik bilmaydi. Mana fiqh kitoblarda o'qidilaringiz, taloq ikki xil bo'ladi: sarih, u taloq yoki talloq tuk yoki mutallaqa degan kalimalar. Ikkinchisi kinoya deyiladiki, taloq degan kalima zikr qilinmaydi, uni ma'nosi zikr qilinadi. Seni qo'yib yubordim, sen bo'shsan, boshqasiga tegib ketavergin, o'zingga er tovvogin degan kalimalar, bular hammasi taloq bular. Hukmda nikoh buziladi. Ba'zi ulamolar niyatiga qaraydi, ba'zilar qaramaydi, ular ixtilofli masala. Lekin Hanafi mazhabiga ko'ra, bir odam janjallashgan holatda, xotini bilan ixtilof qilgan holatda, g'azab holatda seni qo'yib yubordim, bor ketavergin, bor uyinga ket,
kiraymasdan menga, sen menga haromsan, yoki bor o'zingga irtob ol, yoki iddaga o'tirgin degan gaplarni gapirsa, nikoh bitdi. Nikoh buzildi. Bular endi yarashmoqchi bo'lsa, boshqatdan nikoh qilishlik kerak. Kinoya taroqlarda ko'pchiligi boyin taloq bo'ladi. Og'zidan chiqdimi nikoh buziladi. Boshqatdan nikoh qiladi agar xotin rozi bo'lsa. Xotin aytsa-ki, taloq tushgan bo'lsa, alhamdulillah bu zolimdan qutulibman ekan desa, boshqa chorasi yo'q. Ajrashib ketishaveradi. Lekin xotin ham rozi bo'lib, mayli, erim yaxshi inson edi, itoatkor edi, bu safar og'zidan chiqib ketdi deb xotin ham keyin agar qaytishga rozi bo'lsa, unda ikkita guvohning oldida yangidan nikoh o'qiladi. Nikoh bog'lanadi, keyin birga yashashi mumkin. Bo'lmasa yashay olmaydi. Ammo taloq degan kalimani o'zini zikr qilsa, sen taloqsan, seni taloq qildim desa, bu sarih bo'ladi, raj'iy taloq bo'ladi. Yarashmoqchi bo'lganda yangi nikoh qilish shart emas. Guvoh chaqirsiz yaxshi, mustahab. Lekin hech kimni chaqirmasdan er-xotin o'tirib xato qildik. Bundan keyin qilmaymiz endi. Sen ham meni achchig'imga tegma, men ham seni achchig'imga tegmayman deb sulh qilishib, yarashib ketsa bo'laveradi. Yangi nikoh qilish shart emas. Va xotinni izni ham shart emas, roziligi ham shart emas. Raj'iy taloqda 3 tagacha. 3 marta taloq bo'lgan bo'lsa, unda ikki taraf qanchalik bir-birini yaxshi ko'rsa ham chorasi yo'q. Ularni ajratib olish kerak, boshqa yo'li yo'q. Har kim o'zini yo'liga. Taloq demakki nikohning aqdini yechmoq degan ekan. Nikohni bitirmoq. Kimiki nikohni bitirishni azm qiladigan bo'lsa, qasd qildiki, endi taloq qilaman. Bo'ldi, yashamayman bu xotin bilan dedi. Albatta Alloh taolo eshituvchidir, biluvchidir. Qarang. Eshituvchi bilan biluvchi yuqorida aytganimizda ikkita tafsiri bor. Ya taloq masalasi, ya xoslaysiz, yoki umumiy qilib gapirasiz. Ikkala tafsir ham to'g'ri. Ulamolar mana aytadilarki, oyatning zohiriga qarang. Yaqinlashmayman deganlar to'ray kutsin dedi. Undan keyin aytdiki, fa in fa u agar qaytsalar, Alloh taolo kechiruvchi dedi. Demakki, taloq tushmayapti ekan. Endi agar taloqni niyat qilsa, Alloh taolo eshituvchidir deyapti. Demakki, taloq tushmaydi deb Hanafilar rad qilishadi. To'ray o'tgandan keyin agar taloq qilmasa taloq tushmaydi deydi. Chunki oyatni zohiriga qara, qaytsalar deyapti yoki taloq qilsalar deyapti. Ikkita yo'lni qo'yibdi Alloh taolo deydi. Lekin Hanafilar so'raydiki, "Xo'sh, sizlar to'g'ri aytyapsizlar, biz rad qilyapsizlar-u. Sizlar aytgan odam to'ray o'tdi, qaytmayapti ham, taloq ham qilmayapti. Ikkalasidan bittasini qilish kerak edi. Qilmayapti, nima deysizlar unga? Majbur qaytarasizlarmi, majbur taloq qildirasizlarmi?" Qimasa-chi ikkalasini ham. Hech kim aralashmasa meni ishimga desa, o'zim bilaman desa, xotin meniki desa. Nima deysizlar? Qanday isloq qilasizlar uni? Ha shunday bo'lishi mumkinmi? Albatta mumkin. To'ray o'tdi, xotiniga ham qaytmadi va taloq ham qilmayapti. To'g'ri gunohkor bo'lyapti, ammo gunohdan qo'rqmayapti-ku u. Unda nima qilasizlar deydi? Shuning uchun taloq tushadi deganimiz yaxshi deydi. Taloq tushadi deylikki, ya'ni u majburlashlikka muhtoj bo'lmaylik. O'zi agar yana qaytmoqchi bo'lsa, 4 oy ichida qaytib olsin. Qaytmasa unda taloq tushadi deylik deydi. Lekin albatta aslida oyatni zohirini ko'ryapsizki, yo qaytmoq yo taloq qilmoq. Ikkita yo'ldan bittasi qo'yilyapti. Muhaqqiqlar Hanafilarga qarshi chiqqanligini sababi shuki, agar 4 oy ichligidan o'zidan-o'zi taloq tushadi degan bo'lsa, vayn azamut taloqani nima keragi bor? Agar ular taloqqa qasd qiladigan bo'lsa degan oyat bekarga chiqib ketib qoladi deydi. Shuning uchun biz taloq tushmaydi deyapmiz deydi. Ya'ni ba'zan ba'zi fatvolar, ya'ni diniy masalalar siyosiy masalaga aralashib ketadi. Hanafilarning masalasi diniy masalaga siyosiy masala aralashgan. Shu ilo qilgan odamlarni biz majburlab yurmaylikda, masala shu, diniy masala shu. To'ra o'tgandan keyin taloq tushadi o'zidan-o'zi deyishgan. Siyosiy masala bu. Lekin albatta bunga sahobalardan ham rivoyatlar bor, faqatgina Hanafilarning qavli emas. Albatta Alloh taolo eshituvchidir. Erkakning og'zidan chiqqan har bir narsani eshitadi Alloh taolo. Ba'zi insonlar gapirib, taloq qilgandan keyin qaytayapti, taloq qilganim yo'q deyapti. Ya'ni ko'p ko'ryapmiz buni. Bizga ham ko'p savollar kelyapti. Ba'zilar aytadi, "Men taloq qildim. Men ham taloq qilganga o'xshayapman. Xotinim ham aytayapti-yu, eslolmayapman" deydi. Qarang, hamma narsani eslaydi,
Ama eslenme yaptan deydi. Hiç isim yekeme yaptı deydi. Rasa oylan yaptan isim yekeme yaptı deydi. Ama Allah eşitken Allah'tan kork. Talakkı gelmesin kıldım de. Kıma gelmesin kımadım de. Kanaka gel bu. Tüpat ziyadam. Kelef hiç eslenme yaptan deydi. İsimden çıkıp getirdi deydi. Bu nuhayatın mühim mesele bunlar. Ve kendi talakkı gelmesin şunu de etsin. Allah'tan korksun. Yine bir aile, eğer aileni saklayıp kımakçı olsa, başından saklaşı hareket kısınıdı. Yani büzüldü mü, onu tuzatçılık için şer'i yoldan tuzatçılık gerek. Şeriatta aldab, ya ki alımlarda aldab, mesela talak kıldı, üç metre talak kıyken, birincisi bu ya ki ikincisi de, alımlarda aldab durup, nikah kıldırıp oladıkken mesela, zinakar buluşar. Erkekem, hatunem zinakar buladı. Çünkü için Allah-u Teala, فَاِنَّ اللّٰهَ سَمِعُنْ Allah eşitçidir de korktu yaptı. Hey talak kıladıkken bu sadariz, öyle talak kılıyorlar. Sarih mi, kinaya talakı mı, neşte talakı yapsalar, hemesine dikkat kıyırlar, Allah'tan eşitip durdu, Allah'tan korkuyorlar. Alimun ve bütün haletlerizi, bütün meselelerde biledi Allah-u Teala. Allah'ını eldeşke hareket kımıyorlar. Bazı ulamalar, tur aydan az ilah kısayan buladı digenge, Buhari'deki yan sahih hadisinde hüccet kılışadı ki, Peygamberimiz Aleyhisselam, ayarları bir ay yakınlaşmasıydıkça kasam içtiler. Bir ay yakınlaşmadılar. İşte bir ay tügegenden ki geldiler. Şunu hüccet kıladılar ki bana Peygamberimiz Aleyhisselam bir ay yakınlaşması için kasam içti. Bir ay yakınlaşmadılar. Bütün ayarları da uzaklaştılar. Bir ay bitkenden ki geldiler. Ve o şey vakitte bana talakam düşmedi. Kasam içkenlik için kasamını diyen büzmediler. Bana bu ayeti görüyor yapsalar. Yeri hatında ortasındaki münasebet. Aile-i meseleler. Şunun için bu kasem meselelerine, aleyhi nikah meselelerine zikir kılıyordu Allah-u Teala. Ve bu ayetlerden malum buluyordu ki, Allah-u Teala aileye kançelik ehemiyet veriyordu. İrhatın meselesine kançelik ehemiyet veriyordu. Hakikaten aile meselesi, hem her bitti insan için ve insanlar cemiyeti için, İslam dini için hayatta mühim meseledir. Şunun için Allah-u Teala bunca meselelerini zikir kılıp ayetler nazil kılıyordu. Hali köpkelerde ayarlardı meseleleri. Bu meselelerde çukur bulup, örgenip, ihtiyat buluşluğumuz gerek. Ve hepsi nazik meseleler. Allah subhanahu ve teala bütün ümmetini en güzel, en doğru yolga hidayet kısın. Allah subhanahu ve teala bütün ümmetini en güzel, en doğru yolga hidayet kısın. Allah subhanahu ve teala bütün ümmetini en güzel, en doğru yolga hidayet kısın. Allah subhanahu ve teala bütün ümmetini en güzel, en doğru yolga hidayet kısın.